안녕하세요. 반갑습니다. 파로입니다. 아싸라모 알레이쿰 바칭기스게 미닝스 파로. 이 코스 농타 우스 가리스턴 다스게 호시키르스. 묵은 비신치 다스 농타 우스. 묵은 비신치 다스 농타 우스. 자르블람바르게 가리스턴데 인 무흠 볼게 하라켓 필라르네 오리안치드 보시에이스. 하라켓 필라르. 저는 지금 집에 있습니다. 저는 요리를 합니다. 아들은 샤워를 합니다. 아내는 텔레비전을 봅니다. 딸은 음악을 듣습니다. 고양이는 잠을 잡니다. 지금 그 다스는 무슨 부분이란다는 뜻들을 맡았을 모르겠나면 와 불안 너만의 아이들한테 불가능해 보이지만. 먼저 가보면 저는 지금 집에 있습니다. 저는 초대하는 매 초단 보시다이나 나 도스탄 이렇게 요시팅 kişiler birbirlerine yaklaşkanda na nani deb yaqiradi. Lekin o'zlardan kattaroq odam, o'qituvchilari yoki hamkasblari bilan birga, ya'ni hurmat qiladigan odamlar bilan birga gaplashayotganingizda har doim cho yoki chonin deb gapirasiz. Chonin chigim chibe ismida chigim chigim degani hozir. Hozir chibe chib uyimda borman. Men hozir uyimdaman. Men hozir uyimda borman deb tarjima qilinadi. Chonin chigim chibe ismida. Itta opta. Itta opta. Ismida opsinida. Ya'ni bor, borman, opta opsinida. Yo'q, yo'qman deb tarjima qilinadi. Keyingi mavzumiz tomsa fe'llar. Chonin yoridan hamdida. Men yori, yori degani ovqat pishirish, hamdida. Hamdida esa bajarmoq, qilmoq deb tarjima qilinadi. Chonin men yori yig'il, ril degani ni degan tushunib kelish qo'shimchasi, ni kitobni olib kelmoq, uyni sotmoq, ovqatni pishirmoq, yori ya'ni ovqat pishirish, yori ovqat pishirishni bajarmoq, ya'ni men ovqat pishiraman deb tarjima qilinadi. Nega shu qo'shimchasi, ya'ni ni qo'shimchasi il yoki ril? Agar bu yerda ko'rgan bo'lsangiz yori yo ri ya'ni ovqat i unli harf bilan tugaganligi uchun ril qo'shimchasi qo'shilgan. Ril. Agar kitob so'zini oladigan bo'lsak chek undosh harf bilan tugagan. Kitobni demoqchi bo'lsak il qo'shilgan bo'ladi. Il. Demak unli bilan tugasa undi bilan tugasa yori ril ril qo'shilar ekan. Agar undosh harf bilan tugasa undan oldingi so'zimiz undosh harf bilan tugasa il qo'shimchasini qo'shamiz. Tarjima qilishda esa o'sha so'z biror so'z ni bu ham o'sha so'z ni masalan chek kitob chegir kitobni yori ovqat yori ril ovqatni deb tarjima qilinadi. Endi uchinchi gapni birgalikda tarjima qilamiz. Adilin shavori hamiza. Adil. Adil degani o'g'lim. O'g'il, farzand, o'g'lim. Adilin shavori, shower. Ingliz tilida shower. Ya'ni dush, ya'ni o'g'lim dushda cho'milayapti yoki o'g'lim cho'milayapti deb tarjima qilinadi. Keyingi misolimizga o'tamiz. Ananing televizorni bog'ida. Ananing televizorni bog'ida. Ana bu turmush o'rtog'i. Televizor, televizorni bog'ida, bog'ida degani ko'rmoq. Ya'ni turmush o'rtog'im televizor tomosha qilyapti deb tarjima qilinadi. Qoda degani ko'rmoq, tomosha qilmoq deb tarjima qilinadi.
ko'rmoq. Keyingi gapga o'tamiz. Tarin nimaga titsin edi? Tarin adilni bo'ynab o'tdik, o'g'il farzand, o'g'ilim deb tarjima qildik. Tal, tal degani qiz farzand, qizim. Tarin nimaga, nimaga, nimak degani musiqa, musiqa. Musiqa. Musiqani titsin edi. Titta degani tinglamoq. Tarin nimaga titsin edi? Qizi musiqa tinglayapti. Keyingi misolga o'tamiz. Koyangini chami chamila. Koyangi. Koyangi. Koyangi mushuk degani. Cham. Cham degani uyqu. Chada. Yerda chamnida, ya'ni uxlayapti. Mushuk uyquni uxlayapti, ya'ni mushuk uxlayapti. Chamil chada, chamil chada. Uxlamoq deb tarjima qilinadi. Uxlamoq, uxlayapti. Endi biz sizlar bilan birga dars boshida o'tgan gaplarimizni tarjima qilishga harakat qilamiz. Chonin chigim chibe ismida. Chonin chigim chibe ismida. Men hozir uyda borman, uydaman. Chonin yoriri hamida. Men ovqat pishiryapman. Adirin shavori hamida. Adirin shavori hamida. O'g'lim cho'milayapti. Anenin televizyonun omnida. Anenin televizyonun omnida. Turmush o'rtog'im televizor tomosha qilayapti. Tarin nimaga titsin edi? Qizim musiqa tinglayapti. Koyangini chamil chamida. Mushuk uxlayapti. Mushugim uxlayapti deb tarjima qilinadi. Asosiy fe'llar. Birinchi asosiy fe'llar. O'zbek tilidagi kabi koreys tilida ham fe'llar uslanadi. O'zbek tilida masalan bormoq so'zini oladigan bo'lsak, men bormoq deb ayta olmaymiz. Yoki sen bormoq, u bormoq, biz bormoq, siz bormoq, u bormoq deb ayta olmaymiz. Bormoqni men boryapman, sen borayapsan, u borayapti. Koreys tilida ham xuddi shunday. Ta, kada, oda, poda, sida, chada. Ya'ni bormoq, oda, kelmoq, poda, ko'rmoq, sida, yozmoq, chada, uxlamoq. Mana bu ta, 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 man, ta degan hammasi moq degan qo'shimcha. Ingliz tilida to read, to write, to degan. Oda, poda, bormoq, kelmoq, yozmoq mana shu formada bo'ladi. Biz uni ustlashimiz uchun men borayapman, sen kelyapsan, u kelyapti, u borayapti, ya'ni fe'llarni ustlash uchun biz ularga minida yoki minika yoki sinida degan so'zlarni qo'shimchalarni qo'shamiz. Ularni siz bilan biz batafsil tushunib o'tamiz. Kada so'zi, ya'ni kada. Ka bor, ta, moq. Bor, moq. Agar men borayapman demoqchi bo'lsak, ka-ga minida qo'shiladi. Ya'ni kamnida, men borayapman. Chonin kamnida, men borayapman. Nonin kamnida, sen borayapsan. Agar men borayapmanmi, sen borayapsanmi so'ramoqchi bo'lsak, meni ka deb qo'shiladi. Ya'ni kamnida, kamnika
버려야만 버려야만 갑니까? 여기 버려야만 오다 길목 옵니다 길야만 옵니까? 길야만 여기 너 옵니까? 너는 옵니까? 센 길야만 보다 굴목 봅니다 그래야만 봅니까? 그래야만 쓰다 실학모 여기 요즘모 씁니다 요새야만 실학대야만 씁니까? 요새야만 실학대야만 자다 잡니다 후라모 후라야만 여기 우 후라야만 잡니다 잡니까? 후라야만 대략 무수수다 어서 루가리 포마스 루가리 포마스 카다 오다 포다 쓰다 차다 블란드 수다시는 주 갑니다 사주 블란드 인드 아소시 우자에게 보시다 갑니다 여기 소로 포마스 나와라 내가 보세요 갑니까? 일배야 다 죽어라도 오 우산이 걸어라도 됐니? 옵니다 옵니까? 봅니다 봅니까? 씁니다 씁니까? 자 됐니 우산이 다 죽어라도 자 잡니다 잡니까? 마시다 이치모 만나다 다 죽어라도 만나 대부자에게 만나 일어나다 두르먹 울거먹 일어나다 다 죽어라도 무사 대부자에게 일어나 주다 배먹 다 먹 죽어라도 사다 삽니다 서두벌먹 다 축하라고 페이스북에 올라와. 나 페이스북에 올라온 수다시는 무슨? 메니다 메니가 고시라고. 야니 메니다 이렇게 수로 포마스 메니가 야니 마시다 마시니다 다 축하겠는데 마시 마시 니, 다, 마심, 니다. 체약마, 체약드, 체약상, 하마스, 여부다. 하마, 샥스, 여부다. 김치, 우춘추, 샥스, 맨, 센, 우, 버스, 라. 우춘추, 샥, 버렌치, 김치, 우춘추, 샥스, 쿠프리키다. 하마스, 게, 마심, 니다. 양이, 맨, 체약마, 센, 체약상, 하마스, 마심, 니다. 아니야, 수로 포르가가 우스갓거든요, 무슨, 양이. 맥체압 맘매, 생체압 삼, 우체압 드매, 쿠픽포마스. 베스체압 미스, 스즈락체압 스즈락, 울락체압 드라, 함마스, 마십니다, 마십니다. 아게 수로포마스는 올라드고 무식, 마십니까? 아나, 수로포마스. 마십니까? 맥체압만, 생체압삼, 우체압드만, 비스체압미스만, 스즈락체압스즈락, 울락체압스즈락, 암마스게 마십니까? 슈피토에라, 암마스게. 일어나다, 일어납니다, 일어납니까? 소라포마스 일어납니까? 주다, 메르모, 줍니다, 줍니다, 줍니까? 소라포마스. 사다, 소두보노, 삽니다. 서트볼에만 서트볼에 서트볼에 한마스게 한마 포마스게 슈입니다 보시면 야니 삼입니다 아야 소라 포마스 야니 서트볼에만 서트볼에 삼은 서트볼에는 서트볼에 미스는 서트볼에 스즈라는 서트볼에 뜨는 한마스게 미니가 보시면 야니 다 축하한 좀 사 이니 무자리 사 미니까 보실 삼니까 삼니까 말하신 일란의 물시리 와 소로 포마라는 물시리
Xo'sh, keyingi misollarimizga o'tamiz. Keyingi fe'llar: shitta yuvmoq, mokta yemoq, ipta kiymoq, shinta kiymoq, poyabzalni kiymoq, shinta kiyimni kiymoq, ipta bo'ladi. Chokda yozmoq, sida ham yozmoq. Bundan avvalgi misollarimizga e'tibor bergan bo'lsangiz, hamma fe'l muzaklarimiz unli harf bilan tugaydi. Ya'ni kada a harfi bilan, oda o, poda o, sida u, chada a. Ya'ni moq so'zini, moq qo'shimchasini ta ni olib tashlaydigan bo'lsak, fe'l muzaklari k, o, o, s, ch qoladi. Bu yoqda ham mashida, mannada, ironada, chuda, sada, ya'ni moq, ya'ni ta, koreyschada ta. Ta qo'shimchasini olib tashlasak, i, mashi, i, manna, a, ironada, a, chuda, u, sada, a, bunday harflar bilan tugaydi. Shuning uchun sizlarga sulanish qo'shimchasi minida miniga qo'shildi. Ya'ni unli harflar bilan tugasa, unli harflar bilan tugasa, minida miniga qo'shilar ekan. Agar fe'l muzakkarimiz undosh harflar bilan tugaydigan bo'lsa, ya'ni ta moq so'zi moq qo'shimchasini olib tashlasak, shitta, moqta, ipta, shitta, chokta, t, k, p, n, k. Ya'ni undosh harflar bilan tugadi. Undosh harflar bilan tugasa, minika minida qo'shilmaydi. Sinida sinika qo'shiladi. Ya'ni boyagi fe'llarni bir xil uslab beradi. Minida minika, sinida sinika bilan bir xil. Lekin unli bilan tugasa minida minika, undosh bilan tugasa fe'l undosh bilan tugasa sinida sinika qo'shiladi. Masalan, mokta so'zini oladigan bo'lsak, mokta ye moq, yeyman, yeyapsan, yeyapmiz demoqchi bo'lsak, yemoqman, yemoqsan demaymiz-ku, moq tushib qoladi-ku. Xuddi shunday koreys tilidagi ta, ya'ni moq qo'shimchasi tushib qoladi. Tushib qolgandan keyin fe'l muzakkari moq qoladi. Moq undosh harf bilan tugaganligi uchun moqsimnida, ya'ni yeyapman moqsimnida, yeysan moqsimnida, u yeydi moqsimnida, ya'ni moqsimnida. Agar uni so'roq formasiga almashtirmoqchi bo'lsak, moq fe'l muzakkariga sinika, ya'ni yeyapmanmi, yeyapsanmi, yeyaptimi, moqsimnika, moqsimnika, cholim moqsimnika, men yeyapmanmi, men yeymanmi degan tarjima qilsa bo'ladi. Demak, undosh harfi bilan tugagan fe'l muzakkariga simnida simnika qo'shiladi. Shisimnida shisimnika, moqsimnida moqsimnika, ipsimnida ipsimnika, shinta shinsimnida shinsimnika, chokta choksimnida choksimnika, patta papsimnida paksimnika, yolda yolsimnida yolsimnika, tatta tatsimnida tatsimnika, titta titsimnida titsimnika, kotta kotsimnida kotsimnika, keyingi fe'llar hada so'zi qo'shilgan fe'llar hisoblanadi. Bularga misol keltirib o'tamiz. Yori hada, undon hada, unjon hada, nore hada, kongu hada. Yori ovqat degan. Hada bajarmoq.
요리하다 오깟 마장먹 그먹 요리하다 오깟 오깟 그먹 야니 오깟 치먹 내 다짐하구나 이만 하다 한마스 마장먹 그먹 아 수보시 기스닝 아소시 니기즈니사 요리 오깟 운동 스포트 운전 머신아 하이다시 마시나 하이다시 노래 무시카 노래 하다 귤라시 공부 하다 공부 오쿠 탈름 되간 공부 하다 오쿠시 오르간시 되간 하다 블란 투여간 필라기야 하드보인 Bulishli forması hamnida, sura forması hamika deb tushunadi. Hamika. Yori hamnida, yori hamika ovqat pishiraman, ovqat pishiramanmi? Yoki ovqat pishirasam, ovqat pishirasammi? Yori hamnida, yori hamika. Undan hamnida, undan hamika. Sport bilan shug'ullanadi. Undan ham nika sport bilan shug'ullanadimi? Unjon ham nida. Mashina haydaydi. Unjon ham nika mashina haydaydimi? Nore ham nida. Kuylaydi. Nore ham nika kuylaydimi? Kongbu ham nida. O'rganadi. Kongbu ham nika o'rganadimi? İlhada, irada, ilhada, lekin tez o'qilganda r'ga aylanadi. İrada, irada, ilhada, irada, irada. İrada ishlaydi. Chuahada, chuah degan yaxshi, hada bajarmoq qilmoq, ya'ni chuahada yaxshi ko'rmoq. Sarang, sarang degani sevgi. Hada degani bajarmoq qilmoq. Sarang hada sevgi qilmoq, ya'ni sevmoq deb tarjima qilinadi. Chonhani sizlar bilgan o'tdik, chonha degan telefon. Chonahada telefon qilmoq, qo'ng'iroq qilmoq. Iyagi, iyagi degani gap. Hada bajarmoq qilmoq, ya'ni iyagi hada gapirmoq deb tarjima qilinadi. Hadani tuzlanishini o'tdik, hamnida, hamnika so'ra formasi. Shuning uchun men ishlayman. Chonan men iramida Men ishlayman. Chonin iramnida, ilhamnida. Men ishlaymanmi yoki sen ishlaysanmi deb so'ramoqchi bo'lsak. Nonni sen degan. Iramnika. Sen ishlaysanmi? Iramnika so'roq formasi. Xuddi shunday keyingi fe'llarimiz ham chua hamnida. Chonin chua hamnida. Chua hamnida. Nonin chua hamnika. Men yaxshi ko'raman, sen yaxshi ko'rasanmi? Sarang hada sevmoq. Sarang hamnida. Irada. Chonin iramnida. Nonin iramnika, men ishlayman, sen ishlaysanmi? Chuahada, yaxshi ko'rmoq. Chonin chuahamnida, nonin chuahamnika, men yaxshi ko'raman, sen yaxshi ko'rasanmi? Saranhada, sevmoq. Chonin saranhamnida, nonin saranhamnika, men sevaman, sen sevasanmi? Chonahada, qo'ng'iroq qilmoq. Chonin chonahamnida, men telefon qilaman, men qo'ng'iroq qilaman. Nonni chona hamnika sen qo'ng'iroq qilasanmi? Iyagi hada gapirmoq. Chonin iyagi hamnida men gapiraman. Nonni iyagi hamnika sen gapirasanmi? Endi esa asosiy fe'llarni birga qo'llashni boshlaymiz. Shinmun. Shinmun. Gazeta. Yonhua. Yonhua kino. Pap, pap, ovqat,
물, 물, 수 대양. 편지, 편지. 학, 음악, 음악, 무지카. 무지카. 뭉근큼 우리가 양길 필라는 마시클 오르카는 양을 받아서 죽는다. 아냐 씨는 지금 무엇을 합니까? 아냐, 뭐 아냐 씨는 씨. 아냐 씨는 씨비라는 부자노 이렇게 허는데 다짐한 건나 지금 어슨 무엇을 무엇 느마 이가는 느마 을 엘리사 니 고심 샤스 무엇을 합니까? 아냐 씨는 지금 무엇을 합니까? 아냐 헌 허즈 느마 클레야 츠스 저는 지금 운동을 합니다. 운동 운동 대가는 스포츠 맨 허즈 스포츠는 마자리였만 야니 맨 허즈 쇼울라리였만 저는 지금 운동을 합니다. 내 자신만 드러나다 긴김서 선생님은 무엇을 합니까? 옥두체 선생님 대가는 옥두체 옥두체 무엇을 르마네 르마 르르네 내가 보시죠. 옥두체 르마네 바자리에 옥두체 르마 클레 선생님은 편지를 씁니다. 옥두체 하트네 여자였지 편지 편지 하트 대가는 르 하트네 씁니다. 여자에는 쓰다 여즈노 씁니다. 여자였지 옥두체 하트 여자였지 야나버게 다 problems. 선생님은 무엇을 합니까? 옥두치 누마 클레이트. 선생님은 편지를 씁니다. 옥두치 하트네 요새였다. 긴게 마시면서 동생은 무엇을 합니까? 동생 되게는 우카 여기 싱일 대타지만 하나. 오글 볼라 우카 그즈 볼라 싱일. 해리스들도 있어요. 바깥에는 쇼, 동생. 동생은 무엇을 합니까? 우켄기스 누마 클레이트. 무엇? 누마, 누마는 클레이트. 우켄기스 누마 클레이트. 동생은 지금 컴퓨터를 합니다. 우캄 허즈 컴퓨터는 바자레이트. 컴퓨터는 클레이트. 야니, 우캄 허즈 컴퓨터는 쇼블라네이트. 네, 다짐한 끝나. 긴게 마셔. 민수 씨는 무엇을 합니까? 민수 그스벌라스는 씨는 헌은 됐다지만 나는 요때 죽기 민수 그스벌라 올려야겠죠. 민수 헌 너마틀레엑스스 민수 씨는 무엇을 합니까? 저는 지금 밥을 먹습니다. 저는 맨 내가는 지금 허즈 내가는 밥 오컷 밥을 오카트는 먹습니다. 예만 밥을 먹습니다. 그러니까 오카트 이모 오카트는 이모. 저는 지금 밥을 먹습니다. 맨 허즈 오카트는 예만 맨 허즈 오카트는 예만. 내 다짐한 끝나. 긴게 마시더만 금우 씨는 저를 사랑합니까? 금우 씨는 맨을 세바스는 사랑합니까? 무슨 어마스? 네네 그러니까는. 하, 베르. 저는 매 오타백 씨를 사랑합니다. 하, 맨 오타백. 잔업 오타백이는 세바만. 하, 맨 오타백이니까 세바만 되게 하는. 이렇게 맨 쓰는 세바만. 네, 다짐하더만. 만약 부근 뜻슬람만 하라켓 필라를 하프다 오르겠는데, 긴기 다스는데, 야니 오픈치 다스는데, 왁, va zamon qo'shimchalarini birgalikda o'rganamiz. Kelasi darsda ko'rishguncha xayr. O'chir.